Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kunidagi xabarlarimizni ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqun. Programımızda vatanımız Şarq Türkistan ve dünyada bulunan kün tertibdeki haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz kanalımızda diqqatlar ekranımız bo'lsin. Xitoy bu yil haj qilguvchilarga iz qo'g'ilg'ichi o'rnatmoqchi bo'ldi. 1 avgust Ispaniyaning AFP xabar agentligiga bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy rejimi bu yil hajga manga musulmonlarni GPSni qo'llaydigan aqli iqtidorli karta bilan iz qo'g'ilg'ichi o'rnatib Bu arqalıq hacilarının nədi hərəkət qılıb atqallıqını bivasitə mərkəzdən köz tüpürdüqallıqını bildirdi. Xəbərdə bildirilişə, Xitay dairləri bu yıl bu proqramını 3300 hacıqı tətbiqləqən bulub, Xitay bu icraatını mu həcini texımı yaxşı, texımı bixətləri qılış üçün dəb atıdı. Bu kartı yenə bir konubki bulub, Xitay ömək məsuluğa hər qandaq vaqtda əhval məlum qılış üçün işildildikən. Xitay bu icraatlarını hacilarga kolaylık yaratıp veriş üçün işkerliğini dava kılgan bolsa mı, Xalqara İnsan Hakları Teşkilatları Xitay rejiminin Müslümanlarga bolgan taqib ve bastırışını küçe yetiş üçün işkerliğini, Xitayının Uyghur qatarlıq Türkiye milletlerini her xil bahaneler bilen bastır vatqallıqını bildirişmekte. Bu yıl Xitay'dan tahminen 11500 hacı kilidigan bolup, ötken yıl kadın xilili tövellep ketken, ötken yıl 12800 hacı kelgen idi. Bildirilishicha iz qo'g'lash uskunasi oldi bilan Sharq Turkistondan kelgan hajilarga o'rnatilgan. Sayragul Savatbay oxiri Xitoyga qarshi g'alaba qildi. 1 avgust Qozoq xabarlar to'g'ri xabarda bildirilishicha Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan atalmish tarbiyalash lageri nomidagi jazo lagerida xizmat qilgan va lagerdagi qo'rqinchli qiyin qistoqlarga, xo'rliqlarga, qatliamlarga shohid bo'lgan o'qituvchi Sayragul Savatbay qizi Qozog'istonda qilish uchun qo'yib berildi. Sayragul Savatbay qizi vazifasining muhimligi va milliy kimligining qozoq bo'lganligi sababli Xitoy tomonidan chet elga chiqishi cheklanib, pasporti elib olinganligi uchun ilgari 2 balasi bilan yo'ldishi iltijo qilgan Qozog'istonga qari yo'llar orqali qochib chiqqan edi. Xitoy rejimi o'z jinoyatlarining tirik shohidi bo'lgan Sayragul xonimning bu jinoyatlarni oshkorlab etishidan ansirab Qozog'istondan darhol qaytirib berishini talab qilgan hamda Xitoy bu talabini maxfiy elib borgan. Shundaqla istixborot xodimlari orqali Qozog'iston chegara bexatarlik saqchilarining qo'li bilan Olmaotada yashayotgan uydan qonunsiz chegaradan o'tgan degan jinoyat bilan qo'lga olg'uzib turmaga tashlatqizgan edi. Xitoyning Sayragul Savatbay qizini o'tkazib berish haqidagi talabi o'ttirg'i chiqqandan keyin Qozog'iston hukumatı, Qozog'istondagi oti yurt jamiyati, Qozog'iston sud mahkamasi hamda Qozoq xalqi Xitoy rejimining Qozog'iston hukumatiga qilgan besimiga qarshi 2 oy kurash qilish natijasida Qozog'iston o'zining mustaqil bir davlat ekanligini isbotlab Sayragul Savatbay qizini bugun Qozog'iston ko'k bayrog'i ostiga oldi. Qozog'iston vaqti tushdan keyin soat 3:30 atrofida Qozog'istondagi oilasida turish uchun qo'yib berildi. Qozog'iston sudi Sayragul Savatbayni 6 oygacha Qozog'istondagi oilasida nazorat qilish sharti bilan gunohsiz deb qo'yib berdi. Sayragul Savatbayni mahkama oldida uning urug' tuqqanlari va Qozoq xalqi qizg'in hayajonliq minutlar bilan qarshi oldi. Sayragul Savatbay muxbirning ziyoratini qabul qilib mundaq dedi. Qozog'istonning adil qonuni bilan Qozoq yurtida yashashdan iborat orzuyim amalga oshdi. Mustaqil Qozog'iston yashasin. Qozoq xalqi yashasin. Qozog'iston aman bo'lsin. Men Allohning yordami Qozog'istonni adil qonun bilan idora qilayotgan Nursulton Nazarboyevning yordami, otyurt jamiyati va Qozoq xalqining menga kuyinishi bilan o'zim yashashni orzu qilib kelgan Qozog'istonda qoladigan bo'ldim. Xitoy bilan Amerikaning savdo urushi keskinlashdi. 1 avgust Dajiyan to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Amerika prezidenti Tramp yana Xitoyning 200 milliard Amerika dollari qimmatidagi mahsulotlarga 25% boj qo'ymoqchi bo'ldi. Xabarda Amerika Xitoyning 200 milliard Amerika dollari qimmatidagi mahsulotlarga 25% boj qo'ymoqchi bo'lishdagi maqsadi Xitoyning ilgirki savdo suhbatlarida tutgan qattiq pozitsiyasidan voz kechib, savdo suhbat ustiliga qayta kelishga majburlash Hamda Xitoyni Amerika bilan qarishlishdan voz kechib, yo'l qo'yishga majbur qilish ekanligi bildirildi. Amerika savdo vakili ishxonasi Xitoyning 200 milliard Amerika dollari qimmatidagi mahsulotlarga 25% boj qo'yish plani haqida 20 avgustdan 23 avgustgacha ochiq isbot anglash yig'ini ochish orqali ijro qilish bosqichiga kiradiganligini bildirdi.
Reuters agentligi bergan xabarda Wright has boshchiligidagi Amerika savdo vakillari Xitoyning qattiq bosimga uchirmasa osonlikcha yo'l qo'ymaydiganligini bildirgan. Yana bir tarafdan Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Geng Shuang axborot e'lon qilish yig'inida Amerikaning savdo bosimining qarg'i kelmaydiganligini va Beijingning savdo masalalarini bartaraf qilish uchun har qachon dialogni qo'llaganligini bildirdi. Aqsaraynning qo'shimcha tamojni bajarga munosabatli tafsili uchurlarni bugun 1 avgustdan boshlab e'lon qilishi faraz qilinmoqda. Amerika savdo vakolatxonasining prezident Trampning 18 iyundagi yo'l-yo'riqiga asosan tayyorlagan Xitoyning 5000 xil mahsuloti bo'lgan tizimlikda dengiz mahsulotlaridan tantarbiya paligacha, tabiiy va ximiyalik moddalardan meva-chiva va ko'ktatlargacha va tamaki mahsulotlaridan avtomobil chaqig'icha bo'lgan har xil mahsulotlar bor. Xitoy Beijingda elib bormoqchi bo'lgan namoyishni to'sib qoldi. 1 avgust Dajiwen to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Saptin chekingandan keyin muvofiq kutinish xarajatiga erishilmagan dam olishga chiqqan askarlarning Beijingga berilishi cheklangan. Xabarda 1 avgust Kommunist partiyasi armiya kunida o'zining yoshligi va barligini Kommunist partiyasiga atab dam olishga chiqqan askarlar Xitoy Kommunist partiyasiga norozilik bildirish uchun Beijingga yig'ilmoqchi bo'lganligi. Biroq Xitoyning har qaysi rayonlaridan Beijingga qarab yo'lga chiqqan askarlarning bir qismiga poyiz yoki aeroplan belti setib berilmaganligi, bir qism askarlar Beijingga ketayotganda Xitoy saqchilari tomonidan o'tir yo'lda to'sib qilinganligi. Beijingga berishi to'sqinlikka uchragan askarlar o'zi turishlik rayonlarda qarshilik ko'rsatish namoyishi qilganligi, bu vaqa xalqaro jamiyatda qattiq g'ulg'ula paydo qilganligi bildirildi. Egilnicha Xitoy bexatarlik tarmoqlari har xil vositalar bilan damelishqi chiqqan askarlarning Beijingga berishiga qattiq to'sqinlik qilishiga qaramay, bir qism askarlar yanali Beijingga yetib borgan. Yana bir turkum uyg'urlar to'r bexatarligi bo'yicha qo'lga olindi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy rejimi boshqarishidagi Tangritog' to'rining 31 iyuldagi xabarda ma'lum bo'lishicha, Yaqinda to'r bexatarligi haqidagi belgilimlarga xiloflik qilgan 16-chi turkum kishilarning ahvoli ommaga oshkorlangan. Xabarda aytilishicha, bu kishilar to'r munbarlarida atalmish zo'ravonlik, diniy asabiylik, milliy bo'lg'unchilik mazmundagi yozma asarlar va suratlarni saqlagan. Shuningdek, soxta uchur tarqitib, jamiyatda qo'rqinch paydo qilgan deb ayblangan. Ma'lum bo'lishicha, bu qitim qo'lga olingan 10 kishining ichida 6 uyg'ur va 1 tungan bo'lib, bular birdek undidor yonfun yoki to'rlarda Dini asabiylikka yotadigan rasm va sin mazmunlarini tarqatgan deb ayblangan. Bu vaqtdagi o'qituvchidan ma'lum bo'lishicha, bu qitim qo'lga olinganlar ommaning fosh qilishi orqali qonun organlarining qo'liga tushganlar ekan. O'qituvchida keng xalq ommasini mushkildagi qonunsiz qilmishlarni bayqagan hamon darhol ma'lum qilishga hamda mukofotlarni vaqtida elib olishga chaqirilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushyada oxirlashdi. Inshaalloh, atik xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshirmiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.